uchun hozir mamnuniyat bilan hozir davramizga mana shuncha qisqa vaqt ichida haqiqiy bilimga amal qilish nimaligini ko'rsatib kelayotgan muvaffaqiyat sari yetaklab kelayotgan ustozim Tohirjon Isonovni taklif qilaman. Assalomu alaykum, qadrdon muxlislarim. Sizlarni kelganimdan juda ham xursandman. Bu meni birinchi seminarim. Ruxsat bersanglar, bitta video qo'yaman hozir. Va assalomu alaykum kanal a'zolari. Mana bizni muxlislar, mana bizni seminar, mana bizni boy bo'laman degan odamlar. Mana xudo xolasi bugungi seminarda mashhurligiga har bir inson qanday qilib boy bo'lsa, qanday qilib pullarni ko'paytirishi kelajakda eng muvaffaqiyatli odam bo'lish sirlarini biladi. Bu yerda meni ustozlarim bor, qo'llab-quvvatlayotgan muxlislarim bor. Xudo xolasi zo'r bo'ladi. Kelganlari darmonda, kelmaganlari armonda. Unutilmas seminar bo'ladi. Ikkinchi tug'ilish. Chunki pul haqidagi bilim hamma joyda berilmaydi. Bugun mana shu joyda hamma mana shu sirlardan voqif bo'ladi. Qarsaklaringiz yana bitta. Rahmat. Kelganingizlar uchun juda ham xursandman, opa. Sizga ham juda rahmat. Xo'p. Juda ham uzoqdan keldinglar hammanglar. Kimdir Samarqand, kimdir Xorazm, kimdir xullas mana shu O'zbekistonning hamma viloyatidan bor. Ustozim Oybekka, siz ham eson-omon kelyapsizmi? Gavhar opa. Va barcha hammanglarga rahmat. Mana shu meni eshitaman deb, mana shu ko'raman deb jonli seminar qanday bo'larkin deb kelganlar uchun juda ham minnatdorman. Bir tomondan xursandman, lekin bir tomondan hayajondaman ozgina, chunki bu birinchi seminarim. Lekin sizlar qarsak choptirsanglar, xudo xolasa eplab olamiz. Bitta-bitta chiqarib. Xo'p. Bugungi seminar Boylik sari yo'l deb nomlandi. Nima uchun Boylik sari yo'l? Chunki biz hayotimizda har bitta odam boy bo'lishni xohlaydi. Chunki pulsiz hayot bilan pulli hayotning orasida juda ham katta farq bor. Men sizlarga hozir boylik haqida seminar o'tyapman, lekin men uni shunchaki o'qib sizlarga yetkazib berayotganim yo'q. Shuni bilib qo'yishlarini iltimos qilgan bo'lardim, chunki mana sizlar ko'rib turgan Tohirjon. Tohirjon Esonovga o'zi meni kim taniydi bu yerda to'liq? Kim istoriyamni o'qigan? Yaxshi, yaxshi. Xo'p, endi baribir o'zim istoriyamni, o'zim haqimni, o'zim og'zimdan eshitish baribir boshqachada, to'g'rimi? Xo'p. Tohirjon Esonov 2 yil oldin hech kim tanimagan, hech kim bilmagan oddiy bir zavodda mana ana zavodning ichida, xumdonning ichida tushgan rasmim. G'iz zavodda oddiy bir ishchi bo'lib yurgan odam edi. Lekin Tohirjon Esonov boy bo'lishni xohladi, muvaffaqiyatli bo'lishni xohladi. Va mana shu o'zi ko'rib turgan boy odamlar kimnidir pulini o'g'irlab, kimgadir mashinalik qilib boy bo'lolmayapti. Faqat mana shular halol mehnat qilib boy bo'lyapti. Demak, ular men qilolmagan qanaqadir ishni qilyaptiki, boy bo'lyapti. Demak, men ham agar fikrlarimni o'zgartiradigan bo'lsam, men ham shunday boy bo'lishim mumkin ekan deb turib, men o'zimni fikrlarimni o'zgartirdim. Va mana shu fikrlarimni o'zgartirgandan keyin men hayotimga Secret Kino kirib keldi. Men undan oldin Secret Kinoni ko'rmaganman. Men o'zimni biznesim bo'lishni xohlardim. Men muvaffaqiyatli odam bo'lishni xohlardim. Menga doim pul oqimi kelishni xohlardim, lekin menga qanday u menga keladi? Qanday bo'ladi? Qanday qilib men bu narsalarga erishaman? Umuman o'ylamaganman. Mana bu yerda sekretning kuchi qayda? Ish qilib sekretni bilasizlarmi? Hammanglar ozgina xabaringlar bor-a, xullas. Bu nima deyapti-ki, bu sekret deyapti-da. Xo'p. Mana shu kinoni ko'rganimdan keyin men hayotimga mana shu o'zimni
muvaffaqiyatga erishtiradigan birin-ketin vaziyatlar sodir bo'lishni boshladi. Va mana shunda birinchi ustozim Javlonbek Ibrohimov, mana ikkinchi ustozim Oybek Qonsiyev mana shu yerda o'tiribdi. Mana shu aka meni ruhlantirdi. Mana shu aka meni ko'tardi. Endi men mana shu fikrlarimni o'zgartirish orqali va o'zimga ishonchim orqali men haqiqatda o'zim xohlagan insonga aylana oldim. Xudoga shukr. Lekin sizlar ham xuddi men kabi fikrlaringizni agar o'zgartiradigan bo'lsangiz, sizlar ham buyuk millioner bo'lishingiz mumkin, chunki biz ana shu tomonga qarab ketyapmiz. Hech kim birdaniga millioner bo'lib qolmaydi. Lekin birinchi o'rinda millioner bo'lishchi inson birinchi o'rinda fikrlarini o'zgartirish kerak. Mana Tohirjon, mana Qozog'istonda $200 oylik ishlab yurgan paytim. $200. Kimdir aytishimki, men misol uchun hozir oyimga 1 million topaman. Men ham siz kabi nima deydi? Yaxshi inson bo'lishim mumkinmi? Ko'pchilik odamga men ham foydam tegishi mumkinmi deb o'ylashim mumkin. Mumkin albatta, chunki siz ham odam, men ham odam. Bilgaysam odam. Ular bilan bizning farqimiz nima? Fikrlashimizda. Keyingisi mana o'zimni ustun ishlashni boshlagandan keyin mana Ibrohim Gulyanov bilan uchrashganman. O'zbekistonda nomer 1 biznes trener. Bu insondan bilimlarni oldim. Undan keyin mana mushtari yo'ldoshi Pavel Vertniak, xullas mana keyin mana ustozim Oybek Qosimov bilan uchrashganman. Bu meni keyingi hayotlarim xullas. Shuning uchun men bugun sizlar bilan shunchaki o'qiganim emas. Men o'zim boshdan kechirganimni va qanday qilib men fikrlarimni o'zgartirib, qanday qilib mana shu natijaga kelganimni sizlarga bir chekadan mana shu darslik asosida birinchi-ketin aytib beraman. Chunki bu sizlarga realni motivatsiyada. Meni misol uchun otam boy bo'lmagan, meni ajdodim boy bo'lmagan, meni kimdir qanaqadir bir tankim bo'lmagan. Meni tankim faqat Xudo bilan ota-onamning duosi. Bu haqida keyin gaplashamiz. Shuning uchun bugunga boylik sari yo'l deb nomlangan seminarni ochiq deb e'lon qilaman. Hop. Haqiqiy boy odam kim? Boylik sari yo'l nomli seminarning birinchi qismi. Haqiqiy boy odam kim?